sizlar kanalga xush kelibsiz. Bugun mana bu yerda Moskva atrofidan odam juda ham ko'p. Hali 5 kun vaqtimiz bor, ko'rishamiz hali. Shu yerdamiz. Iltimos tarqalinglar. Murat, mana mashinada turibdi. Hozir mana Jahongir Hojayev ketdi. Real Madrid boshlovchisi. Sabab bu yerda blok olishga Real Madridni olib borish ruxsat berilmayapti. Shuning bilan do'stlar, videolarimizni tugatamiz. Davomi bor, kutinglar.